oksidlanish qaytarilish oksidlanish daraja 39 test qaysi modda nitrit kislota bilan oksidlanish qaytarilish qo'rg'oshin yaodid bilan almashinish reaksiyasiga kirishadi do'stlar bu yerda birinchi ruh javobini chiqarib tashlash kerak nima sababdan chunki ruh bu qo'rg'oshin nitratdagi qo'rg'oshinni o'rniga keladigan bo'lsa bu o'rin olish reaksiyasi bo'ladi almashinish emas shundan birinchi ruhni chiqarib tashlasak bo'ladi va keyin ammiakni chiqarib tashlashimiz kerak nitrit kislota bilan reaksiyaga kirishsa amo nitrit hosil bo'ladi bu bir birikish reaksiyasi bo'ladi oksidlanish qaytarilish emas kalsiy nitratni ham chiqarib tashlaymiz nima sababdan chunki qo'rg'oshin nitrat bilan mana bu nitrat qismi bor ikkalasida ham almashinish reaksiyasiga kirishmaydi hech qachon ikkita bir xil kislota qoldig'idan iborat bo'lgan tuzlar almashinish reaksiyasiga kirishmaydi demak bitta variant qoladi kaliy yodid ho'p buni kaliy yodid bilan reaksiyalarni bilmasa ham topish mumkin bo'lgan test lekin kaliy yodid ekanligini agar reaksiyalarni yaxshi biladigan kimik bo'ladigan bo'lsa bilib qo'yishi mumkin edi boshqa javoblarni tahlil qilmasdan turib kaliy adid demak nitrat nitrit kislota bilan kislotali muhitda sulfat kislotali muhitda reaksiyaga kirishadi sulfat kislotali muhitda nitrit kislotani potensiali kaliy odiddagi yodni oksidlashga yetadi demak a, masala shartda kislotali muhit deb aytish kerak edi deb aytib ketaman garchi boshqa variantlarni chiqarib tashlab topish mumkin bo'lsa ham aytib o'tib ketaman masala shartda kislotali muhitda oksidlanish qaytarilish deb aytib o'tib ketish kerak edi ho'p kaliy sulfat plyus yod demak plu no plyus suv hosil bo'ladi demak plus uchdan plyus ikkiga o'tadi pasayadi yod minusdan nolga oksidlanadi kaliy adidda 2 bo'lmaydi uzr Xo'p. demak mana shu oksidlanish qaytarilish reaksiyasi amalga oshadi endi almashinish reaksiyasini yozish qiyin emas qo'rg'oshin nitrat plyus kaliy adid demak kaliy nitrat plyus qo'rg'oshin yadid ikkita kaliy yadid reaksiyada ishtirok etadi bu oksidlanish qaytarilish reaksiyasi tepadagi reaksiya mana bu birinchisi ikkinchisi almashinish reaksiyasi a javob olishimiz kerak kaliy yadid